O'zbekiston shaxmat federatsiyasida navbatdan tashqari yig'ilish bo'lib o'tdi va unda federatsiyaning kelgusi rejalari muhokama qilindi. Shuningdek, O'zbekiston shaxmat federatsiyasining yangi rahbari ham saylandi. Tafsilotlar muxbirimiz lavhasida. Yig'ilish kun tartibidan O'zbekiston shaxmat federatsiyasi raisini saylash o'rin oldi va bu lavozimga Yoshlar ishlari agentligi direktori sifatida ishlab kelayotgan Alisher Sadullayev endilikda federatsiya raisi sifatida faoliyatini davom ettiradigan bo'ldi. Imkoniyatlardan tashqari o'zini intilishi shaxmatga borligidan men o'zim guvoh bo'ldim, shu guvoh sifatida sizni tabriklayman. Oybek aka. Yig'ilish davomida shaxmat federatsiyasi faoliyatidagi kamchiliklar ham aytib o'tildi va ularni bartaraf etish choralari bo'yicha taklif-mulohazalar o'rtaga tashlandi. Shuningdek, ushbu muammolarni hal etishda yangi rahbariyatning oldida turgan vazifalar ma'lum qilib o'tildi. Shaxmat nafaqat aqlli charxlaydigan o'yin, balkim insonlar o'rtasida munosabat belgisi ham. Ya'ni bu orqali juda ko'p insonlar do'stlashadi. Bu orqali juda ko'p insonlar birlashadi, yaqinlashadi. Bu juda katta kuch degani. Shuning uchun hozir biz oldimizga qo'ygan ikkita asosiy masalamiz bor. Birinchisi bu professional shaxmatni qanaqa qo'llab-quvvatlash uchun muammolar, uni yechimi va oldimizga qo'yilgan vazifalar. Bu professional shaxmat bo'yicha. Ikkinchisi shaxmatni ommalashtirish. Ya'ni shaxmatni ommalashtirish orqali professional shaxmatga o'tish. Misol tariqasida mana yoshlar ishlari agentligini ko'pini e'lon qildik, lekin 327 ming yosh ro'yxatdan o'tdi. Ana shu 327 mingning ichidan agar biz hech bo'lmasa 10 mingta shaxmatchi saralab olishga erishsak ham 10 ming shaxmatchisini tasavvur qiling. Hozir bizga bitta shaxmatchi qanchalik muhim. U bitta o'zini bilimi, salohiyati bilan qancha maralan zabt qilish mumkin. O'sha bizani oldimizdagi vazifa bitta shaxmatchini professional qanaqa qo'llab-quvvatlashimiz kerak. O'sha bitta shaxmatchiga chiqquncha massaviy qanaqa qilib tizim yaratishimiz kerak. Ana o'shani joyiga qo'yib olsak, men o'ylaymanki O'zbekistonda shaxmat kirib bormagan xonadon qolmaydi.